Chorbog'da shunday ajoyib chiroyli joylar bor ekan. Paraplandan uchishga harakat qilamiz. Qancha tepalikda biz uchamiz? 2000 dan balandroq chiqib, Chorbog'ning ustiga, suvning ustiga tushib yuramiz qilib. Hali unaqa tarixda bo'lmagan. Hurmatli do'stlar, bu tarixiy onglar tavsiya qilaman. Hayotimda birinchi marotaba marshrutli polyot deyiladi. Zo'r gap bo'ldi. Pokaji bizhet. Ага. Вы должны бежать. Biz chiqib ketyapmiz. Sizga bitta sir aytib qo'ymoqchiman. Botta xolamiz uyimizni ko'rgandek uchib yuribmiz. Mana shunda. Yilda Stiv Snayder dunyodagi eng birinchi paraplanga o'xshagan parashutni o'ylab topgan edi. Shundan keyin 70-chi yillarda fransuzlar aynan paraplanning analogini ishlatgan holda Alp tog'laridan sakrashni boshlashgan. Lekin haqiqiy paraplanlar aynan o'tgan asrning 80-chi yillarida paydo bo'lishni boshlagan edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Toshkentga xush kelibsizlar. Mana shunday ajoyib chiroyli joylarda, Chimgan tog'larida biz sizlar bilan birgalikda paraplandan uchishga harakat qilamiz. Endi bundan oldin sizlar bilan birgalikda biz qayerlarda uchmaganmiz? Mana qayerlarda baland chiroyli joylar. Bundan oldin esingizda bo'lsa, demak, marshrutlardan ancha sakraganmiz sizlar bilan birgalikda. Mana qanaqa chiroyli ko'ringlar. Demak, parashutdan eng birinchi marotaba men To'ytepada sakraganman. Va juda adashmasam bir 16 yil oldin. Keyin esa, demak, To'ytepadan keyin biz Turkiyada, Tailandda, Malayziyada va yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Jersida ham sakradik va shundan keyin 2.5 kilometr tepalikdan sakraganimizdan keyin parashutdan sizlarga o'sha videoni men ko'rsatgandim YouTube'da, ko'rgansizlar deb umiddaman va keyin paraplandan ham sakrashga demak, o'zimga qaror qabul qildim va shu yerda Toshkentda mana Chorbog'da shunday ajoyib chiroyli joylar bor ekan paraplandan sakrashga. Sakrashdan oldin mana shunda demak, kanatni daroshkadan tepaga ko'tarilamiz va bundan keyin xudo xolisa sog'omon mana shu paraplanga o'tirib uchamiz. Eslatib o'taman, paraplanni parashutdan farqi shundan iboratki, parashutda biz faqatgina pastga qarab uchamiz, a paraplanda esa biz pastga qarab uchmaymiz, biz atroflarda uchamiz. Demak, ushbu videoni birgalikda tomosha qilamiz. Hozirni o'zidan bitta like bosib qo'yamiz va birgalikda paraplandan uchishni boshlaymiz. Qadrli do'stlar, mana bu yergacha yetib keldik. Chimgan tog'lariga hozirda men o'zim bu albatta paraplanda ucha olmayman. Hozircha shuning uchun bu borada mana ustozlarim bor, ular bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Rustam aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va Farhod aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Tak, demak, qancha tepalikda biz uchamiz, Rustam aka? Niyat qilamiz, reja qilamiz. 2500 dengiz sathidan 2500 metrdan baland ko'tarilib, bu yoqdan военная база bor, uni tepasigacha borib, keyin u yoqdan kichkina Chimyonga, uni balandligi 2075 dengiz sathidan o'sha yerqacha chiqib, xudo xolisa o'tdi ham, yana ham shu 2500 ga, 2500 dan balandroq chiqib, xudo xolisa Chorvoqqa niyat qilamiz borishga. A kecha Chorvoqning ustiga, suvning ustiga tushib yuramiz qilib, tatalanib tarsa? Yo'q, hali unaqa tarixda bo'lmagan. A balkim biz tarixni sizlar bilan birgalikda yaratamiz, ish qilib zaqat bo'lmaydimi? Bo'lmasin. Hozir shu turgan joyingizda 2000 metr turibsiz. 2000 metr. Ha. Hurmatli do'stlar, bu tarixiy onglar 2000 metr, ya'ni 2 km tepalikda bemalol katta xolamning uyidek turibman. Bu sport turi nihoyatda zo'r. Hattoki agar sizlar parashutdan qo'rqayotgan bo'lsangiz va eng birinchi etap demak, vishkadan keyin albatta sakraganingizdan keyin mana shunday paraplanni uchishingizni men sizga tavsiya qilaman. Tavsiya qilishga tavsiya qilmayman, lekin hayotimda birinchi marotaba aynan paraplanda uchdim. Buni oldin bilasizlar, 50 dan ortiq marotaba har xil davlatlarda parashutdan sakraganman, lekin Rustam aka, siz bilan gaplashgan paytimizda siz aytdingiz. Parashutdan sakrash bu tepadan pastga qarab uchib borish. A paraplan esa atroflarni tomosha qilgan holda mazza qilib uchish, to'g'rimi? Marshrutli polyot deyiladi. Да? Параплан, парвоз. Парвоз. Парашют. И просто.
Demek yaxşı fikir qılamız və pozitiv fikirləyimiz. O zaman Mark Twain etkən idi. Aynən optimistlər samolotlə ixtiraq qılışkən, pessimistlər isə paraşütlə. Şunun üçün paraplan kim ixtiraq qılgan ekən? Pessimistlərmi yox optimistlər? Optimistlərin ustozları. Optimistlərin ustozları. Zor gəp oldu Farhad ekən. Demək, bu videonun axırgacha tomosha qılamız və hazırın özüdən layklarını ayamayımız. Marhamat. Bijet? Da, da, da. Bizi. Qadrli dostlar, mana shunday tarzda biz uchib ketyapmiz. Deyarli 2,5 kilometr tepalikda. Sizga bitta sir aytib qo'ymoqchiman. Parashutdan ko'ra mana shunday paraplanlar 1000 marotaba zo'r ekan. Nimaga? Chunki bundan oldin aytib o'tganimizdek, parashut bu tepadan pastga qarab uchasiz xolos. Lekin aynan paraplanda siz marshrut uchishi, ya'ni atroflarda maza qilib xuddi qushdek uchib yurasiz. Xolisiz 2, xolisiz 3 kilometr tepalikda. Men xursandmanki, bundan oldin bunday uchib yurishlarni biz faqat tomosha qilardik internetda, televizorda. Va chet ellarda bunaqa paraplan sporti rivojlanganini ko'rib, biz havasimiz kelardi. Lekin xudoga behisob shukr, hozirda O'zbekistonda ham aynan o'zimizni eng yaxshi ko'rgan joyimiz bo'lmish Chorvoqda. Mana shunday tarzda mazza qilib, katta xonamiz uyimizni uchib yurgandek uchib yuribmiz. Mana shunda. Shamolga qarashdi. Xudo xolsa shamol yaxshi bo'lib tursa, demak sal ko'proq uchamiz degan umid bor. Parvozimiz qisqa bo'ldi. Lekin ajoyib va unutilmas. Oyoqlarni qachon birlashtiramiz? Krasav. Yo'q bo'lama. Krasav. Parashutdagi tajribam menimcha asqatdi. Aha. Так. Yaxshi. Яхше. Ханатке. Ох, успели снять вы. Да. Как? А, шунда. Сейчас подождите. Курсам аке, Батар Ахмат. Курсам аке, сізі телефондар ізі. Қалы берсі, демек, контакт малымат ізі. Ушбу видеоны тегі қалдарсам майлы ма? Парафонды үш мақшы болген публистарымызге. Сізге минатдар болардым. Жүдеям яхше болардым. Қатта кон рахмат. Бәрекет атай. Рахмат сізге.
Құрметті достар, ұшыбу видео сіздерге яққан бұлса, битті лайк сіздерді орғылып кетсін. Фақат ілтімас, G-S лайк білен әбәшірмеген қалды. Сәті бұдабан бізді яңге ікте канал бар бұ, Mr. Otabek Times ва Mr. Otabek Interview. Times каналыда сіз үйжадымы ілк намуналарын көршіз мүмкін ва премьераларын. А интервью каналыда ісі цензура сіз бүген ең эксклюзив сұхбатларын. Ва бізді асаси Mr. Otabek TV каналы. Ұшыбу каналге әгерді бейпул тәрзді. Azal bulmakçı mısınız? Demek bu videonun tekide kızıl tükmeçeni basıp işleyerek gerek. Bu tükmeçeni üstüde Uzbek dilde hazırken abone buluş, Rus dilde podpisatse, İngilizce subscribe. Uşan şunu dakını basıp işleyerek aldı konuraşıyan var. Bunu basıp işleyerek demek her sefer biz yenge video bu yapmadığımızda sizlerge hoş haber geldi. Mr. Otabek TV kanalda yenge video koydum. Demeyendirdim Mr. Otabek TV kanalda ve Çorvağını acayip çırvalı itağlarda ve paraplanlarda. Görüşken de, görüşmeyeceğim.